Ko'pchilik menga Telegramdan yozishyapti, telefon qilishyapti, vakuum apparatini ustidan shikoyat qilib. Noto'g'ri tushunmang. Meni mahsulotim yoki meni ustimdan shikoyat qilib emas, ular o'zlari alohida boshqa joydan vakuum uskunasini sotib olishgan va arizalari shundan iboratki, bizning uskunamiz yaxshi qadoqlamayapti. Qadoqlab bo'lgandan keyin bir kunga bormasdan qadoqlagan mahsulotimizga yana havo kirib qolyapti. Yaxshi yopishtirmayapti, deyishyapti. Bunga sabab apparatni ularga sotgan inson to'g'ri tavsiya bera olmagan. Qanday paketni ishlatish kerakligi haqida, apparatni qanday to'g'ri ishlatish haqida kerakli zarur tavsiyalarni bera olmagan. Tavsiyasi yo'q chunki unda o'zi bilmaydi. Mana vakuumli qadoqlash biznes haqidagi videoyimizni tasvirga olganimizga 15 kundan o'tdi. Mana shu qadoqlangan konfetlar o'sha videoda qadoqlangan. Ish video jarayonini qadoqlab ko'rsatilgan. Mana hali ham turibdi o'sha konfetlar. Juda ham yaxshi sifatda. Ozgina ham havo kirmagan. Bunga sabab to'g'ri tanlangan paketlar va apparatni to'g'ri ishlatish tartibi. Buni o'zim o'rgatib qo'yaman bizdan apparatni sotib olganlarga bepul tarzda. Yana bir kishi Toshkentlik ayol telefon qilyapti, apparat narxini so'rayapti. Shunaqa narx deb aytdim narxini. Arzon so'rayapti. Nega arzon? Xitoymi deb. Vaholanki buni hammasi Xitoydan chiqadi hozirgi paytda. Va keyin ishonmadi baribir. 2 barobar qimmatiga boshqa yerdan sotib oldi. Apparat bir xil videolarni, rasmlarni menga jo'natdi. Bir xil mendagi apparat bilan 2 barobar qimmatiga. Tengma-teng 2 barobar qimmatiga sotib olgach, yana menga qaytadan pul to'lab, apparatni to'g'ri ishlatishni va paket tanlashni mendan o'rgandilar. Bu yerda ma'no qani? Shuning uchun apparat sotib olishda yanglishmang. Faqatgina o'zim maqsadimni tiqishtirmayapman. Mendanmi, boshqasidanmi to'g'ri ishlatishni o'rgatib qo'yish va paketni tanlashni o'rgatib qo'yilishi bilan sotib olgan apparatni. Shunchaki sotib olib, yana qaytadan ovora bo'lib pul xarajat qilmang o'rganishga va ovora bo'lmang.